Assalomu alaykum hammaga qizlar, yaxshimisizlar, tuzumsizlar? Mana bunaqa trench kotlardan bor. Bular donaga olingan hijobdagi opamizga. Qo'llari mana ko'rganingizda rezinkali ichdan. Modelkamiza juda ham chiroyli. Buni yumshog'i ham bor. Orqasi ham uzun turadi qizni. Juda ham chiroyli. Keyin qizlar buni ichida yana anaqasi bor, tugmasi bor. Uni ham sizlarga hozir ko'rsatib o'taman. Bu standart razmer, hamma razmerlarga 60-inchi razmergacha to'g'ri keladigan badanda. Keyin buni mana bu yerda yana bitta tugmasi bor ichkaridan. Mana ko'rganingizda tugma bo'tga qilingan. Hozir bularni hammasini aniq qilamiz biz. Keyin mana bunaqa spartifka bor. Ya'ni standart razmerda bo'ladi qizlar. Juda ham chiroyli. Va buni anaqasi bor. Zamogi bor. Prosta hozir anaqa dazmoli bo'lmagani uchun joy unaqa chiroyli ko'rinmayotgani yo'q. Lekin o'zi yaxshi. Yumshoq bola qizlar, qo'llarini ko'rganingizda qisalash model bu. Yopishib turmaydi. Hijobdagi ayollar menimcha shunaqa narsalar kiyadigan. Umidaman, chunki Turkiyada ko'pincha shunaqa narsalar kiyishadi. Ham udobni, ham harakat qilganda anaqa qilmasinmi. Uni tagiga qizlar mana bunaqa shim olingan. Buni razmeri MK. M 38 40 42 ga to'g'ri keladi. Qizim chiqadi. Yo'lvar. Keyin mana bunaqa tosha shapkali tunikasi bor, ko'rganingizda uzun. Bu ham adashmasam, hozir sizga razmerini aytaman. Small medium. Small medium deyiladi. Kelgan qizlar mana mamundan bor. Buni qizlar ishtoni ham bor, hozirga uni ham ko'rsataman. Bu ham tunika. Buni bitta opamiz Izraildan zakaz berdilar, pulini jo'natdilar, keyin mavlaga kerak narsalarni yig'ib berdim. Bular Izraelga ketadi, tunika dvoyka. Juda ham chiroyli. Firmasi ham yaxshi firmaniki, Soul degan firmaniki. Va xuddi o'sha Soul firmadan ana birinchi razmer deyilgan. Bula ham ko'proq small medium beradi. Bu ham ikki xil anaqada ranglari o'zim tanlab olganman. Juda ham chiroyli. Keyin sizlar mana mamnaqasidan ham oldim. Ishtam bu ham. Dazmoli yo'q, lekin juda ham anaqa edi, yaxshi edi. Buni materiali ham, rosa ham yaxshi. Keyin mamundan oldim. Hijoblilarni bo'lmasa bo'lmaydigan narsasidan bittasi. Hijoblilar sobinda kiyishadi buni. Juda ham chiroyli. Va ularga olingan narsalardan yana hozir ro'mollarimiz bor, ularni ham ko'rsataman sizlarga. Mana mamutda har xil ro'mollarimiz bor. Hammasi qizlar toshsiz. Bitta mamunda chetida tosh bor, ozginagina. Mana mamba olingan narsalarga rasvetka qilib olingan. Ikkigin mamnaqa bitta bo'ynoq olindi. Bundan 5-6 ta ulaga chiqazib beriboriladi. Xullas olgan narsalarimiz shulardan iborat. Zakaz qilmoqchi bo'lsanglar, menga Telegram, WhatsAppdan yozsanglar bo'ladi. Bemalol o'sha yerdan zakaz olaman. O'sha yerda gaplashib maslahatlashamiz sizlar bilan. Allohga omonat bo'linglar, o'zingizni ehtiyot qilinglar, yaxshi kunlarda ko'rishamiz inshaalloh nasib qilsa.